Bugün mehribon tabiiyli yoxası mehribon farzandlar tomonidan, ya'ni bugün mehribon kelin tomonidan bugungi shukrona kuni nishonlayotgan qaynonalarni tabriklash maqsadida jamoamiz a'zolari bilan Vobkent tumani Xayrxush mahallasiga tashrif buyurdik. Hozir ko'rib turganingizdek ajoyib sovg'alarni topshirib, onajonlarning kayfiyatlarini ko'tarishga harakat qilamiz. Bizning jamoamizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimizga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi xonadon aynan sizning uyingiz bo'lishi mumkin. Bulni o'zim tanladim. Ketdik. Assalomu alaykum, hammalaringizga assalomu alaykum yana bir bor. Xolbek opani chaqirib berasizmi? Keling, bitta Guldoroz qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz, Guldoroz qarsaklar bilan. Assalomu alaykum. Xolbek opa, yaxshimisiz? Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Sizni bugungi xursandchilik kuningiz bilan, sizni bugungi shukrona kuningiz bilan tabriklash maqsadida minglab, millionlab muxlislarning qalbiga sekin-asta o'zini o'rni bilan kirib kelayotgan mehribon bilan tabrik loyihasi sizni xonadoningizda, sizni qarshisida turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Xursandmisiz? Xursandman. Bir savol bermoqchiman. Qarang, bugun ajoyib bir yaxshi kunlaringizdan biri ekan. Bugungi mana shu xursandchilik kuningizga bizani komandamizni, bizani loyihamiz a'zolarini kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan? Farzandlarim. Kimning tashabbusi bilan hozir qarshida turibmiz? O'g'lim, kelinim, qizimdan. Nechta farzandingiz bor? Mana bir ikkita o'g'lim, bir qizim, bir o'g'lim bor. Keling, uchta deylik. Ha, to'rtta nevaram bor. Farzandlar 3-ta. 2-ta. 2-ta farzandsiz. Qiz bir yo'g'i. Qarang, qaysi bular sizni ko'proq yaxshi ko'radilar, farzandingiz? Bittalar bo'ladi-ku, qaysi bular sizga aloqada ajralib turadigan? Yo'q. Yurak nima deyapti, yurak? Yuragim hammasi deyapti lekin. Farzandlarni bir-biridan ayirmaylik, to'g'rimi? Lekin bugungi xursandchilik shukrona kuningizga bizani jamoamiz a'zolarini mana shu xonadonga kelin emas, qiz bo'lib tashrif buyurgan keliningizga taklif qilganlar bitta qarsak chalib qo'yamiz kelinlariga. Kelinlar yaqinroq. Bugun onajonimizni tug'ilgan kunlari dedilar. Bugun onajonimizni ajoyib xursandchilik, shukrona kunlari ekan. Bugungi mana shu tavallud ayyomlarida jamoangiz a'zolari bilan kelib, kayfiyatlarni ko'taringlar. Onajonimizni ko'proq yaxshi ko'rishimizni aytinglar. Qanaqa xizmatlar bo'lsa, qanaqa surprizlar bo'lsa, onajonimiz uchun hammasiga tayyormiz dedilar. Bizni duo qilishdan charchamasalar, biz ham onajonimizga mana shunaqa quvonch ulashishdan, kayfiyat ulashishdan hech qachon charchamaymiz. Bahor gullarida, go'zal gullarida onajonimiz doimo ochilib yursiladi. Farzandlar tomonidan ajoyib guldasta tayyorlab kelganimiz ushbu sovg'amizni ham qarsaklar bilan topshirib qo'yamiz. Marhamat. Xursandmisiz? Xursandman. Kayfiyat ko'tarildimi? Bugun soat nechda uyg'ondingiz uyqudan? Ertalab. 4 ta yo'g'ondasiz. Qarang, hammamizni shukrona kunimiz, tug'ilgan kunimiz yaqinlashgan sari ertaga yoki 2 kundan keyin, 3 kundan keyin tug'ilgan kunim nishonlayman deb hammamiz xayolimizda turibdi, to'g'rimi? Sizning xayolingizda nima narsalar o'tdi? Bugungi kun qanaqa bo'ladi deb o'ylagan edingiz? Hech tasavvur. Sizga mikrofon. Hech tasavvur. Nimalarni o'ylaysiz bugun? Ertalab uyg'ongandan keyin birinchi xayolingizga kelgan narsa nima edi? Ko'zingizni ochdingiz, men yordamlashaman, ko'zingizni ochsiz. Mana bugun tug'ilgan kunim degansiz. Undan keyin nima narsalar bilasiz? Hech narsa bilmaysiz, bo'lishi mumkin emas. Xursandmisiz? Kayfiyat ko'tarildimi? Bugun biz bir narsadan xursand bo'ldik. Qara, mehribon farzandlar tomonidan onajonlariga shunday mehr ko'rsatilgan ekan. Farzandlar tomonidan onajonlariga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bundan buyog'iga farzandlarimizni hammalari bilan doimo faxrlanib yurish kerak. Doimo mag'rurlanib yurish kerak. Turlari bedoy bo'lib aytgan allalaringizga, farzandlaringizga. Jahonga o'tayim sherlar, jahon ota chaqirib beringlar. Jahon ota bilan birgalikda halol luqma terib farzandlarimiz yesin, farzandlarimiz yesin. Mana shu farzandlarimiz xalqimizga, oilamizga kerakli inson bo'lsin deb niyat qilib farzandlarni katta qilibsiz. Bugun farzandlarni ziyorat qilishdi.
Onajonimizni bugungi xursandchilik, bugungi shukronakurlarda bizni faqatgina bir kuni rahmatimizni yetkazib, kayfiyatlarimizni ko'tarar ekan. 100 yoshni qarshilagan vaqtlar ham mana shu xonadonlardan kirib kelgan vaqtimiz. Bolam kilding degan so'zlarni aytsa. 100 yoshni qarshilagan vaqtlar ham darajonimiz bilan onajonimizni oppoq sochlarini silab o'tirsak, bir farzandlarga boshlanasa kerak emas dedilar farzandlarimiz. Xudo nasib qilgan kunlarda. Xursandchilik bor, yaxshi kunlarda darajonimiz bilan onajonimizni xalq safarlariga yuborish niyat qildik deb aytdi. Bitta qarz aytib qo'yamiz farzandlari tilaklariga. Mana shu hayot ziyoratlarga bo'lganlarimizda, umra ziyoratlardan qaytib kelgan vaqtlarimizda biz ham jamoamiz a'zolari bilan mana shunaqa xursandchilik kayfiyatida sizlarni kutib olishni niyat qilib qo'ydik. Bugungi shukronagoringiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Zahmat assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Qarang, bugun farzandlar onajonlarining shukronakunlariga bir surpriz ulashmoqchi bo'libdilar. Kayfiyatlarini ko'tarmoqchi bo'libdilar. Farzandlarni kamol to'ltirishda, katta qilishda sizni ham mehnatingiz, sizni ham mashaqqatingiz singanda. Farzandlar o'zingiz katta bilmaydi, to'g'rimi? Qancha qiyinchilikdan boshidan kechirganingiz. Bugun onajonlarni shukronakunlariga bir surpriz ulashmoqchi bo'libdilar. Sizdan ham yaxshilikni eshitmoqchimiz. Qaysi gaplar bilan turmush o'rtog'ingizni tabriklab, xursand qilib qo'yasiz bugun? Qanaqa dilingizda tabriklaringiz bo'lsa, biz eshitmoqchimiz hammamiz. Boricha. Rahman, qarang, qaysi gapimiz qolib ketdi? Siz har doim takrorlaydigan gapni, siz har doim aytadigan gapni biz yana bir marta eshitmoqchimiz. Qaysi gapimiz qolib ketdi? Rahmat. Bugun xolibo pana ajoyib xursandchilik shukronakunlar ekan. Farzandlardan kimdan samimiy tilak eshitamiz? Keling, marhamat farzandlar. Jasur aka keling, Xurshid aka. Sizlardan ham ajoyib samimiy yaxshi kayfiyatdagi tilaklar eshitmoqchimiz. Qaysi gaplar bilan onajonimizni tabriklab, xursand qilib qo'yasiz? Marhamat. Chalib qo'yamiz bildirilgan tilaklarga. Rahmat. Jasur aka keling. Sizdan qaysilarini eshitamiz bugun? Bu kishi aytmagan tilaklarni eshitmoqchimiz. Assalomu alaykum. Aytmayman. Mayli, biz kutamiz sizni. Bering mikrofonimizni. Mana savol. Bo'ldi. Tug'ilganingizga tabriklayman. Xudo bergan umrni ko'ring. Hamma shu xalq yo'l bo'ladigan boshiga doim sog' bo'ling. Boshingizga doim daromadlar sog' bo'linglar. Nevara, evara, chevara, barik, nimasi bor hammasini birgalikda ko'raylik. Doim boshingizga sog' bo'linglar. Shuncha bergan tabiatlaringiz uchun, qiyinchiliklaringiz uchun minnatdorman. Sizlarni yaxshi ko'raman deb ayting Jasur aka. Biz eshitmadik. Onajon, dadajon sizlarni yaxshi ko'raman dedi. Onajon, dadajon ikkalaringizni yaxshi ko'raman. Qarsak chalib qo'yamiz. Sizlarni yaxshi ko'raman deyaptilar. Bizlarni asosiy tashkilotchi bo'lgan kelinlar ham yaxshi ishlaydi eshitmoqchimiz. Qaysi gaplar bilan onajonimizni tabriklab, xursand qilib qo'yasiz? Marhamat. Thank you.
خوشحال می‌شلر. کیفیت دستگیر تابلو. نمی‌گه افراد بر فرزند دارزیه. اولدم تو دیان فرزند دارزیه. فرزند دارز نیم استخس نمادیسی. ولی گفته لگیشی یکشون گنچه ترسی. نمی‌آورد حواسش بیش از حواسش داره گیرشی. فرزند دارم باخت کامون گیرشی. مادیم. ولی منم چون دارم تریش کنم. خورسان مسیر. بگو بزیم. بنا سردم خورسان بولیده. بگو فرزندگی بیگان تعلیم تربیت لرزن. همه ما زودموند یه نفر مرتضی بود آدوبل. فرزندانه. یکلرنه دو کلیشتن چرچمایلر. سلرنه این دلاری ازبان تریمیز. سلرنه این دلاری ازبان خیلی کبیریان. یه شاید زن کمتر داده. خوبی بپر. بگو بزنه کامان دامز کلیشته کوکنی دزمه. نه. کوکنی دزمه. این دوباره فرزند دستور پرسنل ما دیدند داده. بگو کارایی. از جایی خورسانشی شکل نکرده دیگر خوبی بپرند. یک نداری کیم نه سامیتران نیستن ما زوی نازونان ما. خانم دوستان ما. خان ما نیستن ما بگو. السلام علیکم خان ما نرسیم. خان ما نه. نیا. اول آن. کاتیا گا پونام برلر گفتم. بار خواه. خان انا بگو تو کلگان کلر دیگر خیلی کامن. Üçgeçe sanat tabirlerimizi kısa koyalımız. Bir, iki, üç. Tabriklerimiz! Tabriklerimiz! Karsak çalıp koyalımız yüzümüz için. Yana kimden samimiyetlerle işlerimiz? Oyla azonlarımız, karımdoşlarımız. Gelin ne var kamar? Yakarok, gelin onları, yakarok. Ayol, yakarok. Can ukan, canan ukan, canım getermanım ukan. Ata ananın erkesi, özünge mehribanım ukan. Yüzge kirin, şu öycülerin yüzünü kirin. Hani kuyo poşo bilen, ukan bilen, kuyo bilen. Vakti tatlı bilin, şu öylerin huzurunu kirin. Fakat kullarız, yakşı kullarız. یا دویم عزیز بلوگیری هیچ کسر بمن یا گیلن یخش اتزه بودیلن شو اوکمان خدا بیرگم اونه کرسن انشا اپا اوکادن شو یعنی شو ینگمز اونمز نورنالردن نمت تلای عید کمز اوشه تلای رکب زن خوشرمز وقت نبسنلن شو بچه نبرین نبیر افرن هم برن سخصر اومد بزن دویم خسمت بیرگم کارسک چالش بیامد بزرگ یان ترای کردی. رحمت. خدا تامونم کی گلاب بگون؟ خدا تامون؟ کی لیگ؟ السلام علیکم. سیزن خایسه نیستم. السلام علیکم. خایسه ترای نبلا. یا کلارم از بگون تابیک نم بیام. السلام علیکم همه نرسیده. اول امروز همه لازم شکل بسیله. بخون. زم نویه. زم زدیک. زم زدیگرم. آم آم نوی درگه. بخشگرین هم لوسو لکلایم. آنا خدام بلان. یوز یوش کردن. شنی ورا یورا چی ورا دانه. وقتی گسوسالو مات بله. اینجا من
Rahmat. Qarsak chalib qo'yamiz bildirilgan tilaklarimizga. Yana kimlar eshitamiz yaqinlar? Oila a'zolar. Hammadan eshitamiz. Kelinglar marhamat. Assalomu alaykum. Mani ukam gayat doim sog' deb turadi. Ana shu uchastkani ro'yxatini ko'rsin. Nevara, evaralarni, chevaralarni tayga qo'yib yursin. Hech qachon kasal bo'lmasin. Ramamni onamni yoshlarni turadi. Rahmat. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz bildirilgan yaxshi tilaklarimizga. Marhamat. Sizden ışık vatanı eşitemiz, bizden komandamız, siz için en yakın insanlarız. Talablar yapın ama ışık vatanı sizden eşitemiz, bakamam. Hiç kaç yol kasal görmemeliyiz, bu arada veremeliyiz. Cigarlarım, oğlan, kızım, kelinim, apavkalarım, hücayenim, hiç kaç yol kasal görmemeliyiz. Sıla bor, sıla boşum, Osman ve İlka, rahmat. Bu arada veremeliyiz. Karsa çalıp koyamayız, vergen vatanlar gel. Işdan charchamanglar. Sizlarning duolaringiz bilan tirikmiz. Sizlarning duolaringiz bilan hayotga bo'lgan yashaysan qo'rqdi. Oldimizda turgan yaqinlarimiz, oila a'zolarimizga bitta duo qilib beringlar. Kimdan eshitamiz bugun duo? Marhamat. Dadam o'rlarga ham. Mana chaqirib beringlar iltimos. Mayli, ushlinglarcha. Bir narsa aytmoqchiman. O'g'limiz aytdilarki o'g'li Jasur aka aytdilar. Aytdilar deyman, kechirasiz. Jasur aka, siz haqingizdagi ko'pchilik bilmaydigan bir yaxshi sirlardan bittasini ochib bizga xolbek opa. Nima sir bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Ko'pchilik bilmas ekan, oila a'zolar bular ekan, keyin mana men bildim, 5 kishimi, 6 kishi bo'ldi. Qaramang, o'taman, ular bilmaydi. Nima narsa bo'lishi mumkin? Qanaqa sir bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Jasur aka nima bizga aytdilar shu? Jasur aka aytdilarki, onajonimiz ajoyib chiroyli raqsga sho'rlar dedilar. Mana shu yerda sizlarga keyin sizlar bilan raqsash uchun mana ikkita quyonlarimizni o'tkazamiz. Qaysi ashlarga siz bo'lishingizda raqsga tushamiz. Bormisiz taklif?